2022-2025 yillarda O'zbekiston Respublikasida jamoat xavfsizligini ta'minlash tizimini rivojlantirish strategiyasiga muvofiq, shuningdek, yangi O'zbekiston sharoitida avtomobil yo'llarida inson hayoti va sog'lig'ini har qanday hodisalardan kafolatli himoya qilish maqsadida shu yil 4-aprel kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori imzolandi. Qarorda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashning bir qator yo'nalishlari belgilab berildi. Ushbu yo'nalishlardan biriga asosan yo'l harakati qoidalariga so'zsiz rioya qilinishining ta'minlash hamda ularni takroran buzish holatlarini oldini olish maqsadida 2022 yil 1-dekabrdan boshlab haydovchilarga yo'l harakati qoidabuzarligi uchun jarima ballarini hisoblash tizimi joriy etilmoqda. Xo'sh, bu tizim nima va u harakat ishtirokchilariga nima beradi? Joriy yilning 4-aprel kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori imzolandi. Ushbu qarorga muvofiq yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash tizimida asosiy 5 yo'nalish belgilab olindi. Ushbu yo'nalishlardan biri haydovchi va piyodalarni avtomobil yo'llarida yo'l harakati qoidalariga amal qilishlari yuzasidan madaniyatini oshirish va har qanday qoidabuzarlik uchun jazo muqarrarligini ta'minlashdan iboratligi belgilab olindi. Ushbu yo'nalishga muvofiq shunday tizim joriy etildiki, 2022 yilning 1-dekabrdan boshlab haydovchilar tomonidan sodir etilgan qoidabuzarliklarga ma'lum ballar belgilab boriladi va haydovchi 12 oy davomida belgilangan ballarni to'plab bo'lgandan so'ng ushbu haydovchining haydash huquqidan mahrum qilish choralari ko'riladi. Qoidabuzarlik sodir etmagan haydovchilarga esa rag'batlantirish ballari beriladi. Aksariyat harakat ishtirokchilari ushbu qaror talablari bilan tanishib ulgurishdi. Shuni mamnuniyat bilan ta'kidlash lozim, qaror va ayniqsa uning jarima ballari to'g'risidagi qismi ko'pchilikka manzur bo'lmoqda, to'g'ri-da? Axir harakatlanish xavfsizligini ta'minlash barchaning birdek ishi bo'lsagina ijobiy natijalarga erishiladi. Menimcha yaxshi, juda ham yaxshi o'ylangan. Juda qizilni o'tishlar ko'payib ketyapti shu kunlardan. Keyin tezlikni oshirish ham yaxshi. U anaqa, nima deydi? Balli qilingani yaxshi, demoqchi. Yaxshi, narushuna kim bo'ladi? Straflar bo'lmaydi axir. Uyaga qara qaydadi mashinani. Pravani kim o'qib oladi-tanmi? Olina qilish kerak edi o'zi. Ichkilik yo'q bo'ladi. За это предложение, потому что нарушителей у нас очень много, честно говорю. Но это нормально, я считаю. Это хорошо. Меньше будет нарушителей. Avvalo yo'lda yo'l qoidasiga rioya qilish kerak edi avvalo shofyor. O'zi uchun ham, mashina uchun ham odam olib yurgan bo'lsa yo'lovchi javob beradi baribir. Qilgan endi chiqqan qonunlar endi xalqni zarariga bo'lmaydi, foydasiga bo'ladi avvalo. Albatta qulayligi bor. Bundan menimcha yaxshi bo'ladi, yaxshi tomonga chunki bal uchun ham odamlar chiroyli haydasa kerak menimcha. Qoidaga rioya qilib haydasa kerak menimcha. Ilojini boricha odamlar hushyor bo'ladi, yo'l qoidasiga rioya qiladi. Qonun chiqqan bir tarafdan yaxshi bo'ldi. Hozir ko'pchilik jarima to'lamasdan yurtiri hammasi. Yaxshi deb o'ylayman men. Balli sistema bo'lsa. Narushinlik kamayadi ko'chada. Endi hamma o'ziga qarab keyin odob bilan aydidigan bo'ladi-da. Endi ko'p o'qib oladiganlar, ko'p o'qiydiganlar ko'payadi, lekin aka bunaqa bo'lgandan keyin. Yaxshi, shunda haydovchilar kamroq tartibni, qoidalarni buzishadi. Hamma ehtiyotkorlik bilan mashina haydaydi-da shunda. Masalan, piyodalar yo'lida hamma to'xtaydigan bo'lsa, o'sha qoidalarga rioya qilsa nima qilinmaydi-da? Har xil avtohalokatlar bo'lmaydi. Bu juda to'g'ri bo'lgan taklif. Chunki haydovchilarning hozirgi kunda bir-biriga bo'lgan haydovchilik madaniyati, muomalasi juda keskin sustlashib ketganligi, hozir bir-birini hurmat qilmasligi, o'shalarni inobatga olib agar haydovchilarga balli tizimi qo'llaniladigan bo'lsa, bu ijobiy ta'sirni ko'rsatadi. Ya'ni yo'lovchi ketayotganda piyoda pechxotlarga, ya'ni piyodalarga yo'l bermasligi. Bu narsani agar balli tizimi bo'ladigan bo'lsa, bugun yil davomida 2-3 ta ball ko'payib boradigan bo'lsa, har bir haydovchi tushunib yetadiki, yo'lovchiga, ya'ni piyoda harakatlanayotganga yo'l berish kerakligini, svetoforni qizil chirog'idan o'tmaslik. Hammasi bu ijobiy anasi foydasini ko'rsatadigan fikrdaman. Bu narsani ko'proq ommaga yetkazib, ko'proq tabriq qilgan yaxshiroq. To'g'ri olingan narsa, to'g'ri qilyapti. Kim ayib, xatosi bo'lsa, ball ko'payib boraveradi, o'zi javob beradi xatosiga. Kimda bo'lmasa o'ziga uchun yaxshi.
Ve şimdi doğru deyip düşünemem. Amalga oshirilayotgan keng ko'lamdagi bu tadbirlar harakat ishtirokchilarining manfaatlarini ko'zlab chiqarilayotgan qarorlar o'zining ijobiy natijalarini berishi shubhasiz. Hamma gap barchamizning yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishimiz va harakatlanish xavfsizligi talablarini aniq bajarishimizda qolgan. Buni esa amalga oshirish mushkul ish emas.